To'xta, ey! Nima savolding qorningga? Manga qara. Ne qorningga nonni savolding? Kim o'rgatdi buni sanga? Amaki, mani kechiring. Sandagilar ko'payib ketdi o'zi. Hozir militsiya chaqirib, militsiyaga berib yuboraman sani. Mana shunaqalarni o'zi ota onasi chiqarib yuboradi. Bor, bu narsa o'g'irlab kelgin deydi. E, buvisini qo'lida qolgan bu, ota onasi o'lib ketgan. Buvisi o'rgatgan bunga, bor, o'g'irlik qilib kelgin deb. Manga qaranglar, bitta non uchun shunaqa vahima qilyapsizlarmi? Qizim, shu nonni o'g'irlamasdan undan ko'ra sotib olgani yaxshi emasmidi? O'zi arzimagan pul turadi-yu. Amaki, uyimizda yeyishga narsa yo'q. Buvim bilan 4-5 kundan beri Ramazonda suv bilan og'zimizni yopib, suv bilan ochyapmiz. Shuning uchun non olgandim. Bu qiz shu mahallada turadimi? Taniysizlarmi sizlar? Ha, aka, bir magazin kirib turadi. Man даже uyigacha bilaman. Ha, buni taniganimiz bilan nima qizig'i bor? Buni militsiyaga topshirib yuborish kerak. O'g'ri-ku. Ne unaqa deysiz, birodar? Aslida shu qiz o'g'irlik qilishiga biz aybdor emasmizmi? Yaxshilab o'ylab ko'rmadinglarmi shu narsani? Hammani oldida izza qilishdan oldin. Oilasidan xabar olmadinglarmi? Тем более mahalla ekansizlar. Hammanglar o'zinglarga yetarli boysizlar. Hammanglarning imkoniyatinglar bor. Qizim, mana shu do'kondan xohlagan narsangni ol, pulini man beraman, xo'pmi? Bor aka. Aka, mana shularni hisoblab bering. Pulingiz kerak emas. Qizim, uyingda nima kamchilik bo'lsa, do'kondan bemalol olavergin narsa, xo'p? Mani kechirgin, qizim.